Tamam, akalarımız için. Sevasiz mi sonra diye sorasam sizden. Zahringiz deryada yakadı menge. Laçın begre, başarı bu. Nogoh qarab qolsam begona qizga rashk qilishingiz yoqadi menga. G'azabdan titragan labingiz burib, shaxdan men tomonga kelarsiz yurib. Voydot qulog'imni tagiga tarsaki urib rashk qilishingiz yoqadi menga. Bo'ldi aka, xo'p. Quloqlarim ostiga tarsaki urib rash qilishingiz yoqadi menga. Yaxshimisiz deya ahvolim so'rab, yechinonam chaqasiz qog'ozga o'rab, oldimga tushing deya olas chimchilab rash qilishingiz yoqadi menga. Shoshmay turing deb o'zgaga tutsam guldasta, nozikkina tilingiz bo'ldimi xasta. Qovog'ingiz uyib olib bir pasta rash qilishingiz yoqadi menga. Sevadimi deya so'raydi yurak, ne qilsa ham buni bilishim kerak. Rashkingiz meni sevib qolganingizdan beradi darak. Rash qilishingiz yoqadi menga. Oxursam oximdan tut chiqadi. Bunaqa jonli qo'shiq, bunaqa jonli muzikadan keyin kessaydan ham o't chiqadi. Lekin kuyov jo'ralaridan o't chiqmayapti. Baqir chaqir pastroq bo'lyapti. Haligi momolar ro'mol o'rab yursa sal pastroq. Momolar ro'mol o'rab yursa xur bo'lar ekan. Bobolar soqol qo'ysa pir bo'lar ekan. Bugün maşinaka bakır çakır karsa kıyçu bosa laçın beyni doyup bir bolar ki. Oşan için bakır çakır kıyçu sizlerden boşuk bizden akalarımızı devramız akalımız. Seni yanıp sevdim ey dil rava kız, şaniye kuşiklerim.